Salom do'stlar, bugun biz Roblox o'ynaymiz. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Qishloq va Machayo. Bugun bizlarda Roblox o'ynaymiz. Meni haqqi ovozim bu, oldin ham eshitgan bo'lsalaring kerak. Xullas, bu yerda oddiy o'tish kerak. Negadir bu yerlar ochiq negadir. Avvallari yopiq edi, esingdami, Machayo? Ha. Meni nomim Qishloq, ko'rib turganlaringda uning ismi Machayo, menga Machayo deb ko'rinadi, Robloxga hech nima ko'rmaydi. Xullas, bitta nima bor? Hojatxona. Puy, hojatxona ham bormi hali bu yerda? Xo'p, mana bitta Machayo, bunday sakrash kerak. Ha, bilganman, bir marta o'ynab ko'rganman. Xo'p, yur tezroq. Bitta mana tugmani bosish kerak. Bitta mana tugmani bosib, keyin buni ochiladi. Hop. O'pirim. Mana shunday qilinadi. Keyin bu yerda ключ ni olib bo'lsa, bunday qilsang ham bo'laveradi, lekin ключ ni olib qo'yish kerak har ehtimolga qarshi. Bu yoqqa kel, Machayo, kelyapsanmi? Tezroq kel, ключ ni ol, ключ ni. Odam mana bitta bunday qilib ur. Ur. Ur, Urdim. ur. Ur. To'xta, uryapman. O'ldimi? Ha. O'ldi, yur ketdik. Uppi, mana bu yerda politsiya bor, ko'ryapsanmi? Politsiya. Nima qilamiz? Mana bunday urish kerak politsiya. Tutib oldi. Voy, tutib oldim endi, ha. Ketdik, yur. Mana bu tugmani bosishing kerak. Bu yashil tugmani bosishing kerak. Hamma uchun alohida tugma bo'ladi. Xo'p, politsiya sen tezligingni sal pastroq qiladi. Voy, Senga tezroq imkoniyat. urib ketdi. Politsiya ham juda ham semiz ekanmi? Aa, yugur. Tugmani bosdingmi? Yo'q. Tugmani bosmasang ochilmaydi. Tugmani bosish kerak. Tugmani bosish kerak. Tezroq bosib ket tugmani, bor. Tugmani bosib ket, tugmani bosib ket. Bosdingmi? Yo'q. Voy, bosolmadim. Hozir men seni kutib turaman. Yana marta anaqa qilasan, maylimi? Ha. Sen u yerdan tushib ketma, sen ma'qulmi? Anaqa qilma, tushunding? Hop, vahima qilmayman, mayli. Yana tutildingmi? Ha. Hozir. Muhimi, tugmani bosdingmi? Yo'q. Yurchi, Bosgandirman. Xo'p, yur tezroq. Bo'ldi, ketdik, yur. To'xta, bellarim qotib ketdi bu yerda seni kutib yurib. Bitta ehtiyot bo'lib yurasan, maylimi? To'xtab tur, men birinchi o'taman. Sen ko'rsatib bermasam, bo'lmaydi-da, yana qaytib chiqishingga to'g'ri keladi. Bu yerda bunday sakraysan, tushunding? Shunaqa ingichka joyda yura olasanmi? Sakrolmayapman. Chiqdim. Yur, asta sekin yur, asta. Tugmani bosgandirsan? Bosganman. Qayerdasan unda? Tutib oladi hozir. Men seni kutib turibman men mana bu yerda. Tutib oldi. Mayli, xo'p, men seni shu yerda kutib turaman. Ko'ryapsanmi meni? Ha, ko'ryapman. U ana. Ko'ryapsanmi yana meni? Ha, ko'ryapman deyapman-ku. Xo'p. Sen ancha zo'rlashib qolibsanmi? Ha, tez yuryapman. Ko'rmayapsanmi? Voy, tushib ketdim. Tezroq yurishim kerak. Sakrayman, uraman va uraman. Sakradim. Yana tushib ketmasam bo'ldi. Men uncha qotirmayman-da. Xo'p, mayli. Yur, ketdik. Mayli, Bellarim ham qotib ketdi. Nega to'xtab qolding? Yur. Ha, mayli, yuraman. Va! O'lib Xafa qoldim, bo'lma. o'ylabman. O'lma bu yerda. Ana lapatani ko'rasan belgini? Qani? Mana bu oldimdagi. O'sha lapatani olasan. Bu eshikni ochasan va lapata bilan qaziysan. Tushunding? Ha, Voy dod! Tushyapsanmi, Machayo? Ochilmayapti. Lapatani qo'yib keyin ochish kerak. Ha, bo'ldi. Ko'ryapsan, ko'ryapman seni. Ana yurdim. Yur, mana bu yerda yana parkur Hop. qilish kerak. Parkurlarni qotirib tashlayman. Tezroq yur. Малиновая. Не надо никуда идти. Сейчас делаю. Mana bitta ehtiyot bo'lish kerak. Men birinchi o'taman. Men ko'prik qulab Kim narsa tushadi. ko'ryapti? Bilmayman. Qo'shiq qo'yib oluvdim. Ha. Mana bu yerda ko'prik, mana bu bo'lakchasi sinib ketadi. Ko'ryapsanmi? Ha. Voy, tushib ketdim. Boshqatdan boshla. Ha. Bosh o'tib oldim, ha. Yur, ketdik, yur. Mana bu yerda sekin o'tmasdan tez o'tish kerak. Bu yoqqa kel. Sen nima turibsan bu yerda? Qo'rqyapsanmi? Ha, men unaqa narsa. Asta sekin o't. Nima u yumalab kelgan toshni ko'ryapsanmi? Ha. Orqamdan yur. Sen o'sha yerda qol. O'tish ulgurmasliging mumkin. Nima bo'ldi senga? Hech narsa bo'lgani yo'q. Xo'p, hozir tosh o'tgandan keyin birgalikda o'tiramiz. Tosh keldi. Men ketdim, seni toshing keyinroq ketsa kerak. Tosh o'tyaptimi senda ham? Voy. Tezroq bu. Men уже marraga yetdim. Qaramay turibman. Yur tezroq. Yuppi, ketdik, yur. Yippi. Mana bitta seni qanday dedim? Chiqolmayapman. Mana bunaqa meshqorin quvlaydi yana seni. Qaysi meshxori? Mana bu dastakni burab keyin qochish kerak, tushunding? Kirib oladimi, Voy, yo'qmi? kutib oldi meni. Ketdi. Mana, Bir, ikki, uch. Dastakni aniq qilishing kerak. Qani? Ochilmaydi, ha, nechta dastak. Men seni kutib yurib, belim qotib ketdi. Ushlab oldi. Farqi yo'q, dastakni muhim burading. Bir marta burasa yetadi. Endi faqat to'g'riga yur. To'g'riga yur, burab o'tirma dastakni. Hay. Ha, to'g'riga yuraver, ochildi ana. Ana to'g'ridagi yoning ochildi. Qayoqqa ketyapsan? Uni chalg'itayapman. O'zi u meshqorni ishlar. O'tib ketdi. Ha. Yana Men seni kutib turaman hozir. Tushib ketdim. Xo'p, mayli, yur. Mendan oldinga o'tib ket, bo'lmasa yo'q, yana tushib ketdingmi? Ha, yana tushib ketdim, ha. Xo'p, mayli. Mendan birinchi o'tasan, keyin orqangdan men ketaman, bo'ladimi? Ha. Men orqamdan ketasan, sen orqangdan men ketaman, bo'ladimi? Men tushib ketdim. Xo'p, mayli, hechqisi yo'q. Sen muhim o'tyapsanmi? Ha. Muhimi o'tayapman. Xo'p, sen muhim o'ta. Ya, yana tutilib qoldim. Mayli, hechqisi yo'q, bir zumda o'tib ketaman. Bu qaroqchilarim jonimga tegib ketdi, to'g'risini aytsam. Seni ham joningga tegdimi qaroqchilar? Ha. Voy, yana tushib ketdim. Kutib tur o'sha yerda, kola ichma. Zaharli kola u. Robuxga sotib oladi u kolani. Kola ichaveraymi? Yo'q, Robuxga sotib oladi. Oldim. Ichma hali, u quvvat beradi, suvga tezib qolasan. Ichib oldim. Mayli, ichma. Voy, zo'r. To'xta, men ketyapman seni yoningga. To'xta. Mana men. Ketdik, yur. Ketdi. Voy. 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 O'ldim. Kim birinchi o'tadi bilmaysanmi? Yana o'lib qoldim. Voy. Sen просто parkur Hop. qilishni bilishing kerak. Voy, yana o'lib Parkurlar qoldim. videosida parkur qilganim esingdami? Ha? Bunday parkur qil, shunday parkur qil bu yerda. Ay, ana o'tdim degan edim. Men o'tib bo'ldim, men o'tib bo'ldim. Ay, yana, voy, yana tushib ketdim. Bellarim qotib ketadi ba'zida seni. Yurishingni kutib. Senga o'xshayaptimi? Ha, o'xshadi. Yana sakradim. Ana, yana. A, tushib ketishim sal qoldi. Yana, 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 yana. Sen oldinga borayapman. Ana, kelib oldim. Молодец senga, Macheyo. Bellaring qotib ketmadimi? Ya, belim qotmadi, грыжа bo'ldim. Ha, грыжа? Yur tezroq. Xo'p, mayli. Qara, meni orqamdan takrorla. Mana o'tib, mana bu dastak tushirasan. Hop. Keyin esa mana bu narvonni olasan. Yur, ketdik. Narvonni olib, orqamdan yur. Hop. Nimaga tez yurmayapti boyagida, ey? Bizni qo'llari tushib tugab qoldi. Mana bunday o'tasan, qara, bu yoqqa kel. E, mana bu yerga qo'yish kerak. Men seni tepada kutib turaman. Chiqyapsanmi? Ha, chiqa dedim. Chiqolmayapman, nimaga narvonim ishlamayaptimi? Yo'q, o'zing. O, молодец, belim qotib ketay dedi sen chiqishingni kutib. Xo'p, yo'li to'sqinlik qilyapti, uzr. Xo'p, mayli, bu yerda esa shamol kuchi senga xalaqit beradi. Shuning uchun asta sekin uddalayverasan, bo'ptimi? Ha. Kel bu yoqqa. O'tay dedim. Yana, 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 Sakra. yana, Sakra. yana bo'ldi. Xo'p, bu yerda narvondan chiq. Chiqayapman. Mana bu bufchalarni, mana bu yerda parkur bor yana. Uncha ko'rmaganman-u, o'ynamaganman-u, lekin qotiryapman, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, o'lib qoldim. Ha, qotirishingga seni. Xo'p, meni o'rganmaysan parkur? Ha, yana o'lib qoldim. Men. Xo'p, nimaga to'xtab qolding? Ha, yuraman hozir. Qotiryapman-da, zo'r qotiraman men. Bellarim qotib ketmadimi? Yo'q, nega to'xtab qolding? Yo'q. Mana bu dastaklarni burashing kerak. Meni orqamdan yur. Keyin uchta dastak ko'rsataman. Keyin esa bu yerda unday o'lib yuborsang ham bo'laveradi. Tepaga chiqib o'tirish hech kim xohlamaydi-ku, to'g'rimi? O'lib qoldim. O'lsang hech balo bo'lmaydi. Xullas, tak. Yarimta dastakni buraysan, keyin esa bungacha joylardan burashing kerak, tushunding? Ha. Va sen nechtasini burading? Bittasini. Bittasi bo'lmaydi, o'lib qolasan-ku. Men seni tashqarida kutib turaman. Mana yuqorida kutib turibman seni, короче. Ha, hozir tezroq bo'lib burayman. Tez tezlash, nima sekin harakat qilasan? Ha, sekin qilganim yo'q-ku. Xo'p, mayli. Sen kechirdim. Tushaman, buradim, o'lib qoldim. Belim qotib ketdi, sen kuzataman degunimcha. Nima to'xtab qolasan faqat? Ha, to'xtab qolaveraman, nima qilibdi? Keyin shu yerda bitta selfi tushib olaylik. O, mana zo'r selfi bo'ldi. Blogerlikka qo'yib qo'yaman o'zim kanalimga. Ha, Yo'q. Xo'p, yur. Mana shu yerdan chiqasan. Keyin bitta yana parkur. Seni kanal ochdi deb eshitdim. Ha, mening kanalim yosh Tushib ketdi. youtuberlar degan kanal. Hozircha ikkitagina obunachim bor. O'lib Kel mana shu yerga. qoldim. Tezroq bo'l. Bu yoqqa nimaga chiqmayapti? Bir o'lib olmasam. O'lib qoldim boyagi joydan. Bo'pti, tezroq bo'l. Aha. Aha. Kel tezroq. Kel, orqamdan yur. Bu safar adashmaysan. Men orqamdan yursang kam bo'lmaysan. O'lib qoldim. Nima qilasan o'lib? Nima qilasan o'lib, ey? O'lib qolyapman, nima qilay? Men umuman Roblox o'ynamaganman. Oxirigacha bormaganman bu o'yinni. Mayli. Bir marta o'ynab ko'rganman deyman-u, lekin oxirigacha bormaganman. Yur tezroq. Meni oldinga o'tib ketishga qanday xayonat qilishing mumkin? Sharaf ul al qasos. Ey, o'lib qolaman. Yur. Bo'pti, yur, kuyinma. Olmadan g'ajiysan. Ana yurdim. Tushib ketmasam.